Assalomu alaykum. Kodiz uchun maxsus Java'dan boshlang'ich darslar. Xo'p. Kelinglar, bu darsda do while'ni o'rgansak. Oldingi darslarda biz bunday while'ni o'rgandik. Endi bu darsimizda do while degan narsani ko'rib chiqdik. Mana. Xo'p. Bularning nima farqi bor? Bittagina farqi bor. Deylik, ne qanaqa yozsak. Deylik, bitta misolda bularning farqini ko'rib chiqsak. Boolean thing true desak. Hop, mana bu yerga tana yozsak. Keyin while ichiga kirganda kodus degan yozuv chiqsin va tining qiymatini false o'zgartirib qo'ysak. Xo'p, oldin while o'zini ishlab ko'ramiz, ishlatib ko'ramiz. Hozir bir dona kodus degan yozuv chiqishi kerak. Mana. Qiymat true edi, bu yerga true degan qiymat keldi. Demak, valni ichiga kiradi. Ekranga yozuv chiqdi, kodus degan tining qiymatini o'zgartirdi. Birinchi marta aylanib bo'lib conditionga keladi while, tekshiradi, tining qiymati bu yerda уже false bo'ladi, while'dan chiqib ketadi. Xo'p, endi qaranglar. Agar biz bu yerda hozir false deb yozsak, nima ish bo'lardi? Mana shu narsa chiqmadi. Nima uchun? While'ni ichiga kirishdan oldin ne kelyapti? Birinchi condition bo'ladi. Mana bu condition tekshiryapti tining qiymatini. False. Demak, while'ni ichiga kirmadi. Shundoq o'tib ketdi. Ekranda hech narsa yozuv chiqmadi. Endi qaranglar. Do while'da shu narsani yozishga harakat qilamiz. Mana mana bu yerda t deb mana bu condition qilsam, mana bu agar ishlash prinsipi qaranglar. Mana bu condition qilsam, agar mana shu condition true bo'lsa, ya'ni holat to'g'ri bo'lsa, mana bu do'ning ichida yozilgan ishni bajaradi. Ma'nosi o'sha. Xo'p. Xo'p, buni ishlatib ko'rsak, mana. Bunda bor yo'g'i bir martagina kodus degan yozuv chiqdi. Mana bunda hozir while'ni o'zida ishlatsak hech narsa yozuv chiqmadi, chunki tining qiymati false edi. Xo'p, xuddi shu narsa do while'da bir martagina yozuv chiqardi. Sababi nima? Sababi qaranglar. Mana bu while nimadir ishni bajarishdan oldin conditionni tekshiradi. Mana bu yerda nimadir ish yozilgan. O'shani bajarishdan oldin conditionni tekshiradi. Mana bu condition. Xo'p, do while-chi? Do while oldin nimadir ishni qilib, keyin conditionni tekshiradi. Oldin mana buni bajarib, keyin bu yerga o'tadi. While-da esa oldin bu keladi, birinchi, keyin bu keladi. Xo'p, bunday dastur tepadan pastga qarab ishlab kelayotgan edi. Xo'p, do while'ni ko'rdi. Birinchi do'ni bajaradi. Do'ni ichida yozilgan narsa mana bu yozuvni ekranga chiqardi. Keyin mana bu holatga qaradi. Tining qiymati false, o'shaning uchun bu mana bu while'ni to'xtatdi va while'ni to'xtatdi va while'dan chiqib ketdi. Bu darsga ketdi, ishlashni darsga bajarib ketdi. Mana tushunarli bo'ldi. Bu nimadir qilishdan oldin holatni, ya'ni conditionni tekshiradi. Do while esa oldin bitta ishni bajarib, ya'ni bir martagina bajarib, keyin while'ga tekshiradi. Agar shu while'da true bo'lsa, boyagi ishni bajarib ketaveradi. Bo'lmasa, ishini to'xtatadi. Xo'p, deylik, bu yerda true. Hozir mana true yozsam, bu cheksiz ketaveradi, ishlayveradi.
Çünkü mabirin kıymeti özgür mabirin her zaman turu böyle. Şimdi bu yörge tırtın false desek. Demiş bana. Doğru bir mantığına çıkart. Yazı. Ne için? Ne geldi? Yazı ekranına çıktı. Hali kandişinge borgani yok bu. Tırın kıymetini false özgürtirdi ve kandişinge geldi. Bu kandişimizga false qaytaradi, o'shuning uchun while'dan chiqib ketdi.